Assalomu alaykum azizlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Kechikkan baxt. 3-chi qism. Ha, mayli. Ish qilib eringiz biror gap topib kelmasa bo'ldi. Bahodir tuzik odam. Bir paytlar qo'limda ishlagan. O'sha bilan kelganingiz rost bo'lsin-da. Deb yostiqni biqiniga tirab, yon boshladi qaynonasi. Qizim, qozonda ovqat bor. O'zingizga va xumoraga ham quyib yeb olinglar. Qizingiz g'ashlik qilib, to'yib ovqat yemadi, dedi qaynotasi. Nasiba qizini yetaklab oshxonaga kirdi. Ovqatni qaynotasi qilgani aniq edi. Chunki kelin bo'lib tushganidan beri biror marta qaynonasini ovqat qilib dasturxonga qo'yganini bilmasdi. Nasiba qizini qolgan ovqatini yedirib, o'zi ham qornini to'yg'azib, oshxonani saranjomlab tashqariga chiqqanida qaynonasi yotgan joyida kim bilandir "Xo'p, yaxshi. Xo'p, mayli, bo'pti." degan so'zlardan nariga o'tmay telefonda gaplashayotgandi. Nasiba asta borib, ayvonni bir chetiga qizini tizzasiga olib o'tirdi. Qaynonasi go'shakni zarda bilan sharaq etib qo'yib, Nasibaga qahrli nigoh bilan qaradiki, uning bu qarashidan Nasiba o'zini yo'qotib qo'yayozdi. Haqiqatda kasofat oilaga quda bo'lgan ekanman. Endi shu yetmay turuvdi. Kapalak uchib ketgan Nasiba dovdirab qolgandi. U telefondagi suhbat uning oilasi haqida ekanligini tushunib yetib, "Oyjon, tinchlikmi? Nima bo'ldi?" dedi. "Oyi dema meni, kasofat. Eshigimdan kirib kelganingdan beri boshim g'urbatdan chiqmaydi. Hoy xotin, bunday tushuntiribroq gapirchi. Kim u senga qo'ng'iroq qilgan?" deb gapga qo'shildi qaynotasi. "Shuncha paytdan beri anavini onasi bizdan berkitib yurgan ekan. Kasalni berkitsang, istimasi oshkor qiladi deb bekorga aytishmagan. Aslida sen yer yutgur ham bilarding, to'g'rimi? Otang qamalib qolgan ekan-ku. Ertaga sudi emish. Bunga nima deysan, kasofat?" "Nima? Nimalar deyapsiz, oyjon? Nega qamaladilar? Nima uchun?" deb Nasibaning ko'zlaridan duv-duv ko'z yoshlari oqa boshladi. Uning ko'z oldi qorong'ulashib, hozirgina yegan ovqati bo'g'ziga tiqildi. U qizini bir chetga qo'yib, hovli o'rtasidagi gulxonaga arang yetib borib, qayt qila boshladi. "Ey gumroh xotin, kelinni boshiga og'ir musibat tushibdi-ku. Seni gapirayotgan gaplaringni qara, ahmoq. Axir bu bechora qayoqdan bilsin? 2 oyda bir uyga borsa, hatto telefonda ham uydagilar bilan sen gaplashasan. Qanday berahim, beshafqatsan. Axir o'zing-ku, shu qizni olmasam bo'lmaydi. O'sha Farruh aka bilan quda bo'lmasam o'laman degan." deb choynakdan piyolaga choy quyib, o'rnidan turib, kelinini oldiga borib choyni uzatdi qaynotasi. "Qizim, xafa bo'lmang. Mana choydan iching, o'tib ketadi." Nasiba tinmay o'ksirib qaynotasidan uyalganidan qo'li bilan og'izdan tushgan narsalarni gulxona tuprog'i bilan surib-surib berkitmoqchi bo'lardi. "Rahmat, dedi. Kechiring, nima bo'lganiga hayronman." Qaynotasi ayvonga borib, xotini oldida turgan telefon apparatini olib, raqamlarni tera boshladi. "Qizim, keling, mana uyingiz bilan gaplashingchi. Balki mana bu maxluq aytganchalik emasdir," deb ko'shakni Nasibaga. Qaynonasi qilgan ishidan uyalibmi,
yoki Nasibani tobi qochganidan qo'rqib ketibmi? Nabirasini bag'riga bosib, televizorga tikilgancha indamay o'tirardi. Alo, oyjon. Bu men, Nasibaman. Tinchlikmi? Dadamga nima bo'ldi? Nega qamaladilar? Shu gap rostmi? Nasiba go'shakni ancha ushlab turib qoldi. Oxirida ko'ngli xotirjam holda. Shundaymi? Xo'p, oyjon. Albatta. Xo'p, deb go'shakni qo'ydi. Ha, qizim, nima gap? Dedi qaynotasi. Hammasi yaxshi. Tinchlik. Deb Nasiba nafrat bilan qaynonasiga qaradi. Ularni o'rtasidagi o'zi chirib qolgan rishta ham hozirni o'zida uzilgandi. U xayfsizlik ayolga degisi keldi-yu, lekin hozir bu gapni o'rnamasligi uchun indamay qizni qaynonasini qo'lidan yulib olib, xonasiga kirib ketdi. Nasiba bir amallab qizini uxlatdi. Uning kallasi xuddi bo'm-bo'sh xumga o'xshardi. Har safar bunday janjallardan so'ng 2-3 kun o'ziga kela olmay, diqqat bo'lib, qaynonasining ko'ngliga, erining yuragiga qanday yo'l ochib kirsam ekan deb yuradigan Nasibani bugun nimagadir hech narsa xavotirga solmagandi. Lekin shu xonadonga kelin bo'lib tushgan kundan boshlab hamma yaxshi yomon kunlari bir kilo lentasiday ko'z oldidan birin ketin o'ta boshladi. Tuni bilan uxlamay chiqqan Nasiba har kungi ertalab qiladigan ishlarini qilib, qizini kiyintirib, yo'lga otlanib tashqariga chiqdi. U tayyorlab qo'ygan nonushta atrofida qaynona qaynotasi o'tirishardi. Ha, kelin, yo'l bo'lsin. Sal hovringizdan tushdingizmi? Qayoqqa ketyapsiz? Dedi qaynonasi zaharxandalik bilan. Axir oyim kecha sizga tushuntirdilar-ku. Bugun dadamni sudlar ekan. Mayli, yuboraman debsiz-ku. Ha, mayli, boring. Lekin bolangiz qoladi. Keyin ana va tilli taqinchoqlarni ham yechib keting. Dadasini sudi bo'layotgan qiz tilloga burkanib sudga borishi odobdan emas. Qulog'imdagi zirakdan boshqa hammasini yechib qo'yganman, uyda turibdi. Zirakni ham yechib, qolgan tillalarga qo'shib menga olib chiqing. Boring tez. Nasiba qaynonasini aytganidek qilib, ro'molchaga tugilgan taqinchoqlarni uni qo'liga olib chiqib berdi. Lekin oyjon xumorani olib boray. Uni uydagilar ko'rishmaganiga ham 3 oydan oshdi. Dedi yalingan ohangda. Eringiz yo'qligida uyingizga ruxsat berganim uchun jon deng. Kelin poshsha, bugun xumora biz bilan qoladi. O'zim qarayman. Hozir uyingizdagilarni ko'ngliga bola sig'maydi. Hali eringiz kelsa, javob berishni ham o'ylang. Kechaga qilgan qilig'ingiz uchun, deb qaynonasi o'rtadagi nondan bir burda olib og'ziga soldi. Nasiba bunday paytlarda xo'rlanib yig'lab yuborar edi. Lekin bugun unga yig'i kelmadi. Mayli oyjon, dadajon, yaxshi o'tiringlar. Xayr qizim, men senga chupa-chups olib kelaman, xo'pmi? Yaxshi qol qizim, deb qizining 200 dan o'pib, yig'isiga ham parvo qilmay, Nasiba uydan chiqib ketdi. Bobosini erkalab bergan olmani qo'liga olib, 3 yoshli xumora bir zumda yig'idan to'xtab qoldi. Davomi bor.